aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu videoda buxgalteriya hisobida daromadlar va xarajatlarni hisobga olishning hisoblash usulini o'rganamiz hisoblash usulining asl mohiyati shundan iboratki unda siz aynan qaysi davrda xizmat ko'rsatgan bo'lsangiz yoki tovarlaringizni qaysi davrda sotgan bo'lsangiz daromad va xarajatlarni aynan o'sha davrda hisobga olasiz bunda qo'ldan qo'lga pul berish hisobga olinmaydi buning qanday bo'lishini hozir misolimizda o'rganib chiqamiz shunday qilib birinchi oyda siz xarajati yuz aqsh dollarga tushadigan tadbir o'tkazasiz xaridor xizmatingizga ikki yuz aqsh dollari to'laydi demak birinchi oyda sizning daromadingiz ikki yuz aqsh dollarini tashkil etdi siz tadbir o'tkazdingiz va xaridor sizga buning uchun ikki yuz aqsh dollari to'ladi albatta siz tadbirni o'tkazish uchun ma'lum bir xarajatlar qildingiz va sizning xarajatlaringiz yuz aqsh dollarini tashkil etdi albatta foydani topish uchun daromaddan xarajatni ayiramiz shunda bizning foydamiz ham 100 aqsh dollariga teng bo'ladi endi qo'limizdagi naqd pullar ham 100 dollarga teng e'tibor bersangiz bu yerda hammasi kassa usuli bilan bir xil lekin hisoblash usuli ham kassa usuli bilan bir xil ekan degan xulosaga kelishga shoshilmang keling ikkinchi oyga nazar solsak demak xarajati 200 aqsh dollariga tushadigan tadbir o'tkazasiz siz xaridoringiz bilan keyingi oyda to'rt yuz aqsh dollari to'lashini kelishib oldingiz demak sizga bu tadbir ikki yuz aqsh dollariga tushadi ya'ni siz bu tadbir uchun ikki yuz aqsh dollari xarajat qilasiz va siz bu tadbirni o'tkazish uchun xaridordan to'rt yuz dollar so'radingiz ya'ni, siz yani sizning xizmat haqqingiz to'rt yuz dollarga teng garchi xaridor sizga bu pulni kelasi oyda berishni va'da qilgan bo'lsa-da, bu sizning ikkinchi oydagi daromadingiz hisoblanadi shunday ekan biz mana shu 400 dollarni ikkinchi oyga daromad deb yozib qo'yamiz ammo bu bizga to'lanishi kerak bo'lgan qarz ya'ni bizning aktivlarimiz debitorlik qarzi hisoblanadi shuning uchun ham debitorlik qarziga qo'shib qo'yamiz mana shunday bu bizning debitlarimiz bizning aktivlarimiz hisoblanadi shunday qilib xarajatlarimiz 200 yuz aqsh dollariga teng edi biz tadbirni o'tkazish uchun 200 yuz aqsh dollari xarajat qildik foydamizchi foydamiz ham daromaddan xarajatni ayirsak 200 dollarni tashkil etmoqda lekin qo'limizdagi naqd pullar qancha qo'limizdagi naqd pullar hali ham 100 dollar biz mana shu 100 dollarni xarajatlarimizga ishlatdik va qolgan 100 dollarga esa qarz bo'lib qoldik demak naqd pullarimiz minus ga teng ekan endi uchinchi oydagi vaziyatni ko'rsak demak siz oldingi oydagi xaridoringizdan 400 aqsh dollarini olasiz shuningdek xaridoringizdan kelasi oy xizmat ko'rsatishingiz uchun oldindan 200 aqsh dollarini olasiz demak diqqat bilan e'tibor qaratsak biz 3 oyda umuman tadbir o'tkazmayapmiz demak bizning daromadimiz 0 ga teng ekan biz to'rt aqsh dollarini oldik ammo bu bizning o'tgan oydagi daromadimiz edi hech qanday tadbir o'tkazmaganligimiz uchun ham xarajatlarimiz ham 0 ni tashkil etadi demak o'z uz o'zidan foyda ham 0. bu yerda biz 3 oyda ta'tilga chiqqanmiz yoki umuman uchinchi oyda ish faoliyatimizni to'xtatib qo'yganmiz deb qarasak ham bo'ladi lekin mana bu yerdagi debitorlik qarzi endi naqd pullarga o'tadi chunki uchinchi oyda xaridor bizga bu pullarni berdi shunday ekan mana bu yerdagi minus yuzga to'rt yuzni qo'shsak yoki to'rt yuzdan yuzni ayirsak uch yuz dollar bo'ladi ammo biz 300 dollarni yozishga shoshilmaymiz yana kelasi oydagi xizmatimiz uchun ham oldindan 200 aqsh dollari olib qo'ydik demak 300 dollarga bu 200 dollar ham qo'shiladi shunday ekan qo'limizdagi naqd pullar 500 dollarni tashkil etmoqda lekin bu 200 dollar biz uchun kechiktirilgan daromad hisoblanadi ya'ni bu bizning kelasi oydagi daromadimiz shunday ekan 200 yuz dollarni kechiktirilgan daromadga yozib qo'yamiz kelasi oyda biz bu tadbirni o'tkazib berganimizdan so'ng buni haqiqiy daromadlarimizga qo'shib qo'yamiz endi to'rtinchi oyga yetib keldik so'nggi mijozingizning tadbirini o'tkazib berasiz bu sizga 100 aqsh dollariga tushadi to'rtinchi oyda tadbirni o'tkazib berdik buning uchun bizga mijozimiz oldindan 200 dollar bergan edi endi biz buni haqiqiy daromadga qo'shib qo'yamiz xarajatlarimiz esa 100 aqsh dollari bundan kelib chiqadigan foydamiz esa 100 dollarga teng ekan demak 200 dan 100 ni ayirsak 100 dollar kelib chiqmoqda endi naqd pullarimiz qanchaligini hisoblab ko'ramiz uchinchi oyda bizda 500 aqsh dollar naqd pullarimiz bor edi biz xarajatlarimizni aynan mana shu 500 dollardan qildik ya'ni 500 dollardan 100 dollarni ayirsak bizda 400 dollar naqd pullar qoladi demak naqd pullarimiz 400 dollarni tashkil etar ekan ko'rib turganingizdek kassa usulidan farqli o'laroq biz biror bir oyda zarar ko'rmadik balki har bir oyda foyda ko'rdik va uchinchi oyda umuman hech qanday tadbir o'tkazmaganligimiz uchun ham uchinchi oydagi foydamiz nolni tashkil etdi albatta bu haqiqatga yaqin shunday ekan daromadlar va xarajatlarni hisobga olishning hisoblash usuli korxonaning davrga nisbatan olib qaraganda haqiqiy qilgan daromadi va xarajatiga to'g'ri kelar ekan